Ассаламу алейкум, кәрендәшле кардашларым, мин Америкадан доктор Мәмед димен. Мен, мен бүген мошы Хитаеннең Ухан шәһәрендә таркылган COVID-19 кешеленен ки оқибаты турында базы мұлайизләрне алып берип, сезләр белән ba'zi qarindoshlar manga ayrim uchur yo'llab tuvandagi bir necha savollarni yo'llagan ekan man tuvanda bu savollarga javob berish bilan birga bu kasalninki taraqqiyoti kelgus taraqqiyoti to'g'risida ba'zi analizlarni ilib berib o'zamninki bu ko'zqarashlarni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi u qarindoshlar manga ayatgan savollar birinchisi adam kovid o'n to'qqiz kisli gri bo'lgandan keyin salomatligi tamoman asli kelamdi Ишкенчесі адам COVID-19 кеслік гриптар болып, сақайған денкен яны вирус тарқытамды. Үшінчесі адам COVID-19 кеслік гриптар болып, сақайған денкен о вирус білен яны қайты юқымынамды. Оның ә, башқа, азыр ә, ә, әмді бәзі мұтқасыланың ке ә, төвендекедек ішке ә, әндішісі ба. E, birinchisi e, covid o'n to'qqiz kesili ya'ni aydis kisiliga o'xshash ost xarakterli kasalga aylanib uzun muddat insonlar orasida maqollishib qolishi mumkin deydigan andishi bor e, yana bir andisha e, bu covid o'n to'qqiz kesili kalgusda qayta tarqalishi mumkin deydigan andisha bor mush to'g'risida mananda ba'zi e, e, analizlarni ilib berib o'zamninki e, bu andisha va savollarga bo'lgan ko'z ko'zqarashlarni o'tiquib o'rtoqlashmoqchi e, bu rasm e, mening burungi leksiyalarimni olgan ko'incha qarindoshlara nisbatan uncha notanish emas bo'lib men burungi leksiyalarimdi e, bu rasm to'g'risida aloyida tushanchi berib o'tgan e, yana ozroq qo'shimchi qilsam e, so'l tarafdagi rasmda e, shu odamning tug'mi yoki tabiiy immunt imsi e, bayon qilingan bo'lib e, rasmda ko'rsatilgandigidek e, e, Virus ya ki kisel peyda koçu amil Adem bedenine kriya vakti da Adem bedeninin tuğma ya ki tabi imunit küçük derhal onun inkas kaytıyor. O virüslerini öldürüp taşlaşka tişşıda. Eğer Adem bedeninin tuğma ya ki tabi imunit küçük o virüsler üstünde galibi kısa yani o virüslerini öldürüp parkızla taşlısa o vakti da virüs Adem bedeninde alayda zehme peyda kılanmaydı ve kiselgi terakki kılmaydı. Eğer o virüs... Adem'nin immunit gücünü yansa, o virüsla Adem bedeninde üzlüksüz köpüyüp, tekim iğır zahmelerini payda kıldı ve Adem bedeninde kisel payda kıldı. Bu virüs Adem bedeninde kirgen deyken, bu inkastın başka, yani adamınki ahvalı kara payda bulgan, yani nişallık imunit küçü derhal hərketke kilip adam bedeninde de şu xil virus ya ki kisel payda kokuçu amılga karşı antibody işlep çıkırışka başlaydı. Bu antibody yeterlik işlep çıkırılgan din kin, ki əsildeki tuğma ya ki tabi imunit küçü bilen koşulab bu virüslerini öldürüp tazlaşka başlaydı ve адамның бәдіні де пайда болған зәхмілеріні тоқтытып, адамны кесәліліктің сақиышқа башлап барыды. Әгер де адамның бұ иммунит күчімі вирус үстінің ғалібі қыланмай мәғлуп болса, ұ вақтыда біз тегімі иғыр кеселге ғырыптар болышымыз, анандың кен давалаш үнім бәмісі өләп кетішіміз мүмкін. və onda da adam bədənindəki doğma və təbii immunitet gücü qandaq əsl buludu deganda biri biz shu tug'ilgan vaqtimizda o erishihimiz ikkinchisi keyin yeishimiznin cho'ng bo'lishiga aihi baribira yitiladi bu odam badaniniki bu tabiiy immuniit kuchiga e, bevosita ta'sir ko'rsatgan omillar e, sog'lom e, turmush odatlari e, bo'lib uning ichida e, bir mo'yin bo'lganlari ya'ni insonlarniki sog'lom ozuqlanishi yaxshi uxlashi badan chiniqtirishi quyoshga qoqinishi sapovat nafaslinishi degandiklarning hammasi odamniki shu tabiiy immunit kuchini yuqori ko'tarishda nati moyim rol o'ynaydi e, nishonliq immunt kuchi yoki kasal paydo qilguvchi omilga qarab paydo bo'lgan immunt kuchi qanday paydo bo'ldi degan vaqtida u e, ukki xil usul orqali paydo bo'ldi birinchisi Aktif immünlaştırış, immünlaştırış yani aktif halde imunit Küçü kılış. Birincisi, melim kiselge gıpta boluş arkalık. Adem bedeninde bu nişalık imunit Küçü peyda buldu Yani şu kisel peyda kokuçu amılga karşı bir Küçü peyda buldu İkincisi, vaksin uyguluş arkalık şu kiselge karşı imunit Küçü peyda buldu. Yani böyle usul usulda pasif immünlaştırış yani pasif imunit Küçü nitil bo'lib e, u ma'lum kasalga qarshi antibodini bevosita udirish ya'ni shu antibodini tajribxonlarda yoki manashu tadqiqot o'rinlarida dori sherkatlarda ishlab chiqib adam badiniga udirish orqali adam badnida sun'iy ya'ni uno'kich mm -hmm. paydo qilish shu orqali kasalni davolash maqsadig yetkil bo'ldi ikkinchi usulda ana shu kasalga girda bo'lgan odamlarniki qon plazmasini udirish orqali ya'ni bir qism kishilar ma'lum kasal ki, gripdor bo'lgan bo'lib saqaygandan keyin ularningki badanida shu kasalga qarshi antibodi hosil bo'ladi bu odamlarningki qon plazmasini boshqa shu xil kasalga gripdor bo'lgan insonlarga og'zgan vaqtida u odamning badanidami posolda immunat kuchi shakllanib o karşı e, turalaydı ve kişiliktin e, kisellikten eslik e, Hazır kadar bütün dünya mekiyasta bu COVID-19 kisliği gırptar bulup uyan buyan bolgan bimarlığının yani ya sakaygan ya ölgen diyen ben bu yerde e, netice çıkanmış bimarlarının içi de cemi 80% bimar sakaygan bulup ұланың ішчі де найты аз бір қысымыда кесерліклерінің қайтылныш әхвалы көрілгелігі доклад қылынған. Ә, сол тарапт көріп атқан бұл мақала Америкида ә, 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 чықыдыған типбі журналда 2020-лі үшкенжайының 2020 27-тің жүкінісі илан қыған болап, бұл ә, мақалада ә, ә, Қыттайы бір доктор ханды төт doktorninki mushu shu bemorlarni davolash jarayonida bu uh, Wuhan koronavirusi uh, bilan yuqumnib COVID-19 to'qqiz kislai bo'lganligi aandn keyin ularningki uh, yishininki 30 yoshdan 36 yoshgacha atrof etganligi uh, ular davolab rasmiy saqaygandan keyin uh, 5 kundin 13 kun orliqida yani shu pcr tekshirishda bu virusga pozitiv chiqqanligi bu tekshirishni bir necha qatam qaytilgan ya'ni o'xshamg'an shirkatlarni o'xshamg'an takshirish mahsulotlari orqali Ə, qayt qayt tekshirgan vaqtidami hammasi pozitiv chiqqanligini o'tir quyish orqaliq bu kovid o'n to'qqiz kisiliga gripdar bo'lib soqaygan bemorlar ichida bir qism kishilarniki qaytalanganligi o'tiri qo'yilgan bu maqolimi xitoydiki doktorlarni e'lon qilgan maqolisi lab yana ikki ming yigirmanchi yili А Шінжайның 2-ші күні сайлан қылған болып, бұл мақалада мынау COVID-19 кесілгігі кірптер болып сақайған бемарынңке, яғни қайтыдан кесіл қозғалығалығы доклат қылған. Бұл мақала Америкада шыққан журналда 2020 жылдың 3-ші айының 5-ші күнісі Илан э ілан қылынған бұлап бұма қалдымы? COVID-19 кесілгі гриттер болып сақайған бір бір беймарның кесілі яғни қайтыдан бұл вирусның қайтыдан байқалғандығы доклат қылынған. Ә, бұл мақала 2020 жылы 3-й ке 25-й жүкінсі үлін қылынған болып, ә, бұл мақалыды мұ ә, COVID-19 кесілігі күріптар болып, ә, сақиып докторғандың шыққан ә, бимарның ке, қайтыден ә, вирусқа ә, позитив шыққалығы ә, баян қылынған

Bu makalı

boshqalar bilan uchrashmaslikqa taklifagan ya'ni bundoqcha chaytqan vaqtida ashu kovid o'n to'qqiz gripda bo'lgan kishilarninki kasal alomatlari tamoman tugandan keyinmi ya'na sakkiz o'n kungichlak bu virusni boshqalarga tartish ehtimoli bor degan gap normalda bir odam ma'lum kasalga griplar bo'lib saqaygandan keyin u kasal qaytadan qo'zg'alsa tuvandikidak ikki xil ahvol sababi bo'lishi mumkin birinchisi aslidaki kasal to'liq saqaymagan bo'l saqaymaganlik tufaylidan vaqtning o'tishi bilan u kasal qaytadan qo'zg'algan bo'lishi mumkin iki xil ahvol ostida u kasal garchi tal to'kis soqaygan bo'lsii e, keyin bir mazgildan keyin shu o'xshash kasalga qaytdin girib a bo'lgan bo'lishi mumkin bu kisi o'xshib ketgandak ko'rinsimi lekin tubdan tarqildigan bir ahvol hamda covid 19 to'qqiz k COVID-19 to'qqiz kisligi grippda bo'lgan odamlar nima uchun soqaygandan keyin yana kasal qo'zg'aldi degan vaqtida birinchi xil ahvolda ayni vaqtida kasal paydo qilgan u virus soqaydi deyilgandan keyin badanda ya'ni tal to'kis yoqimaganligi yoki bo'lmasa badanda qiyb qolgan virus ayni vaqtidaki texnika bo'yicha tekshirib iniqlmaydigan darajaga tushib qolganligi uchun takshirish natijasida soq chiqqan ya'ni soqaydi deb chiqqan amaliyoti bo'lsa bir qism oz bir qism virus ya'ni shu vaqtidaki texnika bo'yicha tekshiralmagan holatdaki oz virus badanda qiyib qolganlik uchun vaqtning o'tishi bilan bu qiyib qolgan oz miqdorda virus ko'piyib aniqlagan keyin bu odamda yana qaytadan pozitiv chiqqan yoki kasal alomat paydo qilgan ahvol bo'lishi mumkin buni inglizcda ya'ni kasalniki qaytadin qo'zg'alishi e, deb ataymiz ikkinchi xil aval ostida e, bu covid 19 to'qqiz kis grip bo'lgan odam tal to'kkis soqib badanda qayta butunlay virus qomagan aval e, ostida shu e, virusga qaytadan yuqumli sababidan takror e, takror kasal bo'lishni e, ko'zda tutdi buni re infaction deymiz endi yuqorida deyilgan manashu kasal e, qayt qo'zg'algan kasalliklar e, e, zoi birinchi xil ahvolga tabami ikkinchi xil ahvolga tabami degan vaqtida mutlaq ko'p sondaki mutaxassislar uninki birinchi xil ahvolga taba ekanligi ya'ni aslida saqaydi deb kasal qaralgan kasalliklarniki bemorlarniki tal to'kis soqaymaganligi ya'ni uning badanida bir qism virusninki kep qolganligi bu virusninki soniniki ayni vaqtida takshirish texnikasi takshirib təfşür... chiqaolaydigan sandın toman bo'lganligi uchun tekshirish natijasida soq chiqqolganligi amilyatda u qib qolgan oz bir qism virusni ya'ni qiyib qolganligi u virusniki keyin vaqtning o'tishi bilan ko'payib tekshirish olti tekshirish natijasida pozitiv chiqqanligi ya'ni ayni vaqtidaki takshirish texnikda tekshirib chiqanligidek saviyaga ko'payganligi va kasal alomatligi paydo qilgan bo'lishi mumkin deb qaraydi yani ikkinchi xil avolniki ya'ni bu odam badanniki virusniki ese... tal to'kis yo'qolgandan keyin qaytadan yuqilish ehtimolniki yo'qligini ta'kidlab ta'kidlabmaka ko'pincha mutaxassislar shunga garchi bu ə, covid 19 o'n to'qqiz kisalgi griptor bo'lib kasali qaytadan qaytib kelgan odamlarniki buq sababida chong pariq bo'lsini lekin biz normalda uni b pariqlantirolmaganligimiz uchun ko'pincha kishilarda bir xil andish paydo qilgan ya'ni bu kasal bo'lab saqaygandan keyinmi yana qayta yuqumlish ehtimoli bor o'xshaydi deb andishi

axvalını isbatlaydığın bəzi kəşf qarışlarını, bəzi tədqiqat nəticələrini sizinlə ortaqlışımı. Yıqında bu maymunda elə verilən bir tədqiqat nəticəsinə əsaslanğa vaxtda bu maymunu məşu koronavirusu, Wuhan koronavirusu ilə yuqumlandırıb, COVID-19 kiseli meydana qılıb, onu davolab saqaytdıqdan kən uni uninga qaytadan shu virus bilan uchrashgan vaqtida u maymun bu kasaliga qaytadan griptar bo'lmagan ya'ni u virusga qaytadan yuqumlanmagan shuningliq uchun bu kovid o'n to'qqiz kesaliga griptor bo'lib tal to'kis saqaygan adamlarniki ikkinchi qitim shu virusga yuqumlanmaanligi o'tir'a qo'yilmoqda andi hammamizning qabri bo'lgandigidak bu bu vuxandan tarqalgan bu vaboni keltirib chiqargan vuxan kurona virusi e, e, insonlarga nisbatan bak tonish bo'lmagan e, bu virus bo'lganlig uchun bujaatda ilib berilgan tadqiqotlar ayi cheklik

отырға қоймақта, яны ә, бұла әммісі оқшашыла коронавирусы айлысығы тәбә вирус болғалық үшін ұланың ке алайдылықтылырда бәзі оқшашылақтыла болушы мүмкен деп, ә, шүніңдің бәзі қиясыланы пәрәзіләні отыр қоймақ. Ә, Бұл көріп көріватқынымыз ә, 2003-ні ұқтайды тарқыған сарыс кесілігі ғырпта болғаларының ке бәдіні де antibodi shakllangandan keyin u antibodiniki o'zgarish ahvoli ko'rsatilgan bo'lib bu rasmda ko'ryotgandek birsi IgM birsi IgG IgM mushu nima kasal alomatlari qo'zg'olib taxminan 2-3 hafta ichida eng yuqori pallaga yetitgan IgM bu antibodi aningdan keyin o'n o'n to'rt aftada bu yo'qob ketgan badandan o'n uch o'nt aftadan keyin yo'qob ketagan anandiki bu rasmni ko'ryotganimizdagidek IgG bu antibodi mana shu virusga qarshi n muhim rol o'ynaydigan antibodi bo'lad bu antibodi taxminan uch to'rt hafta ichida ya'ni kasal olomati chiqib uch to'rt hafta ichida eng yuqori pallaga yetib o'n uch haftadan keyinmi yana shu sabiyani saqlab qolitgan shu sababdan bu ayni vaqtida sarik gripar bo'lib soqaygan bemorlarda qayt kasal qo'zg'alish ahvoli bo'lmagan hozir garcha u kisel tarqigani o'n yetti yil bo'lsimi bu kisel ayni vaqtida ka белем таркылыш бамыган шуңа база мотхассисла мо бу хәзер тарқава SARS-2 uh, kesili yoki COVID-19 to'qqiz kesilinimi shuninga o'xshash bo'lishini uh, bu kasalga griplar bo'lib badanda yetarli antibodi hosil bo'lgandan keyin uh, bu bemorlarningki bu virus bilan qayta yuqumlanmaydiganligi uh, bu xil ahvolda bu kasal uzun muddat ichlak bexatar bo'ladiganligini qiyos qilmoqda albatta bu bir qiyos bo'lganligi uchun buning rost e, yolg'onligini e, kelgusi vaqt isbotlaydigan gap bu hozir andi men yuqorida ay bu kasal garchi xitoyda o'tgan yillarning ma'lum mezgilda bo'lsa-mu, lekin xitoy sirtida keng ko'lamda tarqalgani bir oydan ortiqroq vaqt bo'lganligi uchun chet elda bu virusning uzun muddatlik oqibatlari to'g'risida ilib berilgan tadqiqot yo'q chunki bu qisqa vaqt ichida bo'lganligi uchun uningki kelgusi ta'sir to'g'risida hozirgi parazlardan boshqa ilmiy yo'sinda bir tadqiqot mavjud emas bu hozir bo'layotgan tadqiqotlarningki ko'pinchasi xitoydan chiqayotgan tadqiqot hamda bu chet elda bu kasalniki ko'payishi vaqtning o'tishia ashib bu xildagi tadqiqotlar ham ko'plab chiqishi mumkin oldimizdagi bir ichk oy ichida lekin hozir mavjud tadqiqotlarning ko'pinchasi xitoydan chiqayotgan tadqiqotlar bo'lganligi uchun biz shuni asosan ba'zi paraz va taxminlarni o'tirib qo'yishga majburmiz a bu rasmda kisi bir paraz ya'ni mana shu kovid o'n to'qqiz kesiliniki taraqqiyot to'g'risidagi bir paraz bo'lib bu so'l tarafniki bu siziq ya'ni maashu e, virusninki e, bemor qinidiki e, e, oz ko'pdiki e, ko'rsatilgan bo'lab e, bu odam e, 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 bu virus e, bilan yuqumlangandan keyin ma'lum mazgil o'tgandan keyin kasal alomati chiqadiganligi, kasal alomati chiqishga egishib, bu virusninki miqdori ko'pib mangadiganligi, a кй mәлім мезгілге бoрғандан кейін bu virus baribir to'vallab э э кисел аслик кылдыганлыгы шуның белән бер вакытта дә IgM va IgG ikki xil antiboding hosil bo'lganligi e, ko'rsatilgan bu faqata bir taxmin parast xarakterlik rasm bo'lganligi e, uchun e, tovandagi nimada uninga oid ya'ni qancha kun vaqt ichida qancha uzunda e, bu e, virusi e, tugaydi qancha uzun vaqtida e, bu antibodi shaindi degan narsaga nisbatan iniq bir ma'lumot yo'q shunga bu yerda kun soniab soni yezilmagan faqata shu badanda bu virusning miqdorini o'z özgürüşü ile antibodinin miktarını özgürüş ahvalını oturuk yaş arkalık bu kiselge nispeten kandak bir tekşürüş, ilip biriş. Yani bu kisel nait iğir ahval aslı da şu virüsünün RNA'sını ya ki virüsünün antigenini tekşürüş arkalık bu kiselge diagınız koyguluk olduğu alıgını anan

kasal qo'zg'algan vaqti dastlabki mazgilda bu virusning RNA'si yoki virusning antigenini tekshirgan tekshirish orqali iniq diagnoz qo'yilib bo'lgan bo'lsa bu kasal bu virusga yuqulib hech qanday kasal olomdi bo'lmagan yoki tal to'kis saqib ketganlarningki keyin mush antibodini tekshirish orqaliqmi ularninki shu virus bilan yuqumlanganligini aniqlash mumkinligi bor undan boshqa bu antibodini tushirish orqaliq bu odamniki rasmiy soqayg'an yoki saqaymag'anligini jazmlashtirish mumkin ya'ni bizning badinimizda bu ig degan antibodiy yetarli shakllangan vaqtida bu virusga qaytadan yuqilish ehtimolimiz asian tugaydi degan gap ya'ni bexatar holatga kelamiz degan gap bunin uchun Moşo o virüs yukumluş ya konmasa bek iğir kisel bombay şu eslik kiliş krek agarda a ig'r kasal bo'lib agar davolash unim bo'lmay o'lib ketsak u vaqtida bu xil aa kilanmay o'lab ketamiz degan gap agarda shu virus bilan yo'qolib ig'ir kasal bo'lmay yo bo'lmasa davolanishda unimlik bo'lib salomatligimiz asli kelgan vaqtida bizning badinimizda yetarli antibodi shakllangan bo'ldi bu antibodi bizni kelgusida bu virusni qogdaydi degan gap bu rasmda mushu vuxan koronavirusiniki odamninki mushu vujayr ichiga qandoqqa kirdiganligi ko'rsatilgan bo'lib

Ə, bu yerda mushu mushu ACE2 ga mushu qabul qig'uchiga qarshi antibodi shakllangan vaqtida bu antibodi shu ACE2 shu qabul qig'uchi bilan birikib virusniki hujayraga kirishni to'sab qoladi degan gap endi amia o'ng tarafdaki rasim shu virus bilan shu asi e, qobul qiguvchiniki chonaytilgan ko'rinishi bo'lib bu xuddi e, aqi e, ochquch bilan qulpiga o'xshaydi misolanga bu virusni biz ochquchqqa o'xshatsak bu biz ə, bu as ikki qubulqig'uchini qulpiga o'xshatsaq bu virus kelib u qulpini ochqandan keyin ich ichilib anandan keyin virus vijayni ichiga kira oladigan gap agar biz badanda antibodini shakllantirib u antibodi shu asi ikki qubul qug'uchi ya'ni qulpiga kirib u qulpiniki to'shkini to'sib olsa u virus u qulpini ocholmaydi degan gap shuning bilan u virus vijarni ichiga kirib ko'pib, vujerda zahm qilanmaydi degan gap Vujerda zahm bo'lmasa odam badanni kasalg taraqqi qilmaydi degan gap bu mushu shu badanda shakllangan antibodiniki bu virusni qandaq to'sab qoladganligini yaxshi ifodalagan bir rasm shunga Ə, bu вирустin uzil kisil sаqlaнis үcчүн biri оhu вируска oаzдын uchirishib badanda antibodi shakllandirish kerak ikkinchisi vaksina udirish orqili badanda antibodi shakllanдirish керек болмай каып калса bu кисалдин ya'ni bu вирустын yұқыму біраз тескі тоқтайды Azərəmdə məşu kisəlninki kisəlni üzül-üzül kontrol qilishda məşu amillər nə qədər möhüm rol oynaydıqanlığını oturğu qoy, qoyub atdım da xüsuslə şunga mənim bu yerdə köpçülikninki çüşənçini büdcətk çüşənçünü aydınlaşdırmaq üçün ə, bu rəsmləri göstərib qərindaşlar ilə bir ortaqlışay dedim. bu manshu xitoydagi tadqiqotchilarninki mashu covid o'n to'qqiz kisli ripda bo'lgan insonlarniki badaniyatin ilingan qondagi shu virus bilan mashu shakllangan antibodini tekshirishdan kelib chiqqan bir natija manu rasmiy bir natija bu rasmda ko'rsatilganigidek bu odam bu uxan koronavirus bilan yuqumnib rasmiy kasallik taraqqiy qilib kasal alomati boshlangan kundan boshlab taxminan 5 kun ichida mana shu badanda shakllangan antibodi rasmiy takhugudak saviyada bo'li o'tgan 16 keyin o'n olti kundan keyin shu rasmiy ang yuqori saviyaga yetigan o'n olti kundan keyin bu rasmni ko'ryotgandain bu virus ə, taxminan mana shu kasal alomati rasmiy ko'rilib olti kundan o'n kungidan boshlab tovallashga qarab maatgan yani o'n olti kun bo'lgan vaqtida kasal alomati chiqib o'n olti kundan keyin bu virusninki miqdori badandiki miqdori qirq prersenti to'vayniga tushietgana shunga bu yerda burungi leksiyalarimda so'zlab o'tgandigidek bu адам ә, бұл лухан коронавирусыға жұқымынып, COVID-19 кесілік ғырта болған дейін кен, тәқмейінен ә, 15 күндін, 25 күн арыста ұян-бұян боладығалығы, я сақидыған, я өлідіғалығы, отырчы есап білін, яны 21 күн іші де ұян-бұян боладығалығы, отыр құйап өткен, бұныңдың қарға уақытыды мұшы адам бұл вирусылан жұқымынып, Түнчі қытымдық кесел аламыты чыққандың кейін 16 günde beden şekillenken antibody en yukarı seviyede e, seviyeye anandın e, virüsün miktarı 16 gün dinken 40 tüven alat gitken e, bu e, bu ahval devamlı şip, e, e, bu e, kişisel ünlü bir davalan belki uzun kalmay virüs e, yani tekrar inikliğinde bomgan dereceye kilishi mümkün anandıkin antibody mı şu yukarı seviyede e, olishi mümkün neticede e, bu kasal talto'kis soqib bemorning salomatligi asli kelishi mumkin agar bemorda maashundaq ahvol shakllanmagan vaqtida u vaqtida virus yanala yuqori saviyada turaveradigan gap antibodi yetarli antibodi shakllanmaydigan gap shuning bilan natijada kasal davolash unumbamay o'lib ketadigan gap bu hozirg qadar maa shu mana shu covid 19 to'qqiz kesalligia nisbatan en yaxshi bir soliq ma'lumot bo'lab bunidan qarg'a vaqtidimi shu kovid o'n to'qqiz kesalga griptar bo'lib soqaygan odamlarninki badinida yetarli antiboda shakllansa ularninki qaytadan u virus bilan yuqumlanmaydiganligi bularninki bexatar holatga keladiganligini ko'riilish mumkin

yanala kuzatmok lozim chunki e, boa xitoy sirtida e, bu kasallik kang ko'lamda tarqalgani bir oydan ortiqroq vaqt bo'lganligi uchun e, bu kasal gripar bolab soqayganlarniki uzun mazgillik oqibatlarni e, yolg'iz nazriya bo'yicha emas reallik orqali isbotlashga e, e, to'g'ri keldi shunga e, qisqa e, muddatl ahvolni qaragan vaqtida e, bu e, covid 19 i -ki bo'lgan bemorlar tamoman soqiyishi ularning salomatligini tamoman aslik kelishi mumkin lekin uzun muddatlik ahvolga hozir bir narsa deish qiyin ularniki ahvolini yana kuzatmak lozim ikkinchi savol dastlab o'tirib qo'yilgan ikkinchi savol odam covid 19 to'qqiz kisi bo'lib saqaygandan keyin yana virus tarqatami buning javob yuqori tadqiqotlar natijasiga asoslangan vaqtida odam kovid o'n to'qqiz kislik griptar bo'lab saqaygandan keyin ya'ni klinikliq kasal alomatlari butunlay yo'qilgandan keyin taxminan sakkiz kungachalak yana virus tarqatishi mumkin shunga mana shu birsi man shu klinikliq alomatlarning butunlay yo'qilishi an ikkinchisi qon tekshirish orqali u odamning badanida virus bo'lmasligi akein yetarlik antibodiy shakllinishi zarur faqat shundoq bo'lgan vaqtida anandan keyin u virusni boshqalarga tartish ehtimoli tugaydi degan gap bo'lmasa faqat kasal alomatiga qarab bu kasal saqaydi degan vaqtida butun kasal alomati tugandan keyin ya'ni sakkiz o'n kungachalak bu virusni tarttish ehtimoli borliqqi o'tirg'ic chiqqan shuna bu kasal saqaydi degan vaqtida nimaga asosan saqaydi deganga alohida ahamiyat berish kerak faqat kasal alomatiga qarab saqaydi degan bo'lsa u vaqtida kam deganda sakkiz o'n kun'ichlak boshqalarga yuqtirish ehtimoli bor agar qon tekshirib virus yuz protsent tugabdi yetarli antibodi shaklni degan vaqtida u vaqtida keyin ularniki boshqalarga yuqtirish ehtimoli tamoman tugaydi degan gap uchinchi savol odam covid 19 to'qqiz kisli gitr bo'lib saqaygandan keyin u virus bilan yana qayta yuyqumlanadi buninga javob hozirgi ahvol asoslanganda odam covid 19 to'qqiz giriptar bo'lib saqaygandan keyin agar badanda yetarli antiibodi shakllangan bo'lsa u virus butunlay tozalab chiqarilgan bo'lsa u vaqtida u virus bilan yana qayta yuqumlish ehtimoli bo'lmaydi yana mundaq chitqan vaqtida bu adam bu virusga yuqumnib covid 19 to'qqiz giriptar bo'lib saqaygandin keyin bu virus bilan qayta yuqumlish ehtimoli yo'q degan gap ya'ni bexatar holatga o'tadi degan gap e, albatta bu uzun muddatlik ahvol e, ya'ni u badan shakllangan antibodini muhimligi bilan u virusning keyingi o'zgarishcholig bog'liq agar u antibodi bir mazgaldan keyin bora baro yo'qob ketadigan bo'lsa yoki bo'lmasa u virus bir mazgaldan keyin o'zining aloyligini o'zgartiradigan bo'lsa u vaqtida bu kasal yana qaytib qaytib kelishi mumkin bo'lmasa agar bu antibodi mushu kasalga qarshi mushu virusga qarshi antibodi odam badinida uzun muddat muqim saviyada tursa yo bo'lmasa bu virus o'zining shaklini o'zgartmasa bu kasal kelgusida qaytib kelmaydigan gap shunga bunia nisbatanmi yana qisqa muddatlik ya'ni uzun muddatlik ahvol qisqa muddatlik ahvolda biz bu ii kasal grip topilib saqaygandan keyin asosan bexatar bo'limiz lekin uzun muddatlik ahvolda hozir bir narsa deyish qiyin hamd leksiyaning dastlabida man ba'zi andisha ikki xil andishlarni o'tirib qo'ygan ba'zi mutaxassislarniki bu kasal to'g'risidagi andishsi yana covid o'n to'qqiz kesaliniki o'xshash os xarakteri kasalga aylanib uzun muddat insonlar orasida ash qilish ehtimolini borliqi ikkinchisi kelgusida bu kasalni qaytar qilish ehtimoli borliqide h ikki xil andishini o'tirib qo'ygan buninga javob oldingi

iniq bir yakun chiqarish hozircha biroz boldir chunki man yuqorida ay o'tganigidek bu kasalga bo'lgan insonlarning ya'ni tadqiqotchilarning olimlarning bu virus va bu kasalga bo'lgan to'nishiqisqa bir mazgul bo'lganligi uchun ya'ni u to'nishi yetarlik bo'lmaganligi uchun uzun muddatli kalgusiga nisbatan iniq bir yakun chiqarish hozir biroz baldir uni biroz qiyin shunga buni Kinki tadqiqotlar natijasi qarab anandikin dekin bir nar deyishga di, to'g'ri keldi bunga nisbatan shunga hozircha meniki qarindoshlarning so'rgan savollarga va mutaxassislarning ba'zi andishlarga bergan javoblarim muhunchilik bugun leksiyalarimni mo'sha yerda oxirlashb turiman hammanglarninki onnlarga ko'pdan ko'p rahmat agar bu videoni yaxshi ko'rsanglar yoki ya uninki mazmuni olayi ahеi bor ekan ko'p пайдасi бар eкan deb qarasanglar ko'plab tarqitib qo'yinglar кө qaрынdаslar б е алсы Bugün lixiyadım nə məşhadı axırlaşdırıram. Körküçü aman aman bolunlar. Allahğa amanət. Xeyr xosh.